Navbatdagi mashinamiz Spark avtomat izlaganlar uchun narxi 8800. 8800 dollar. Aka, bitta savol. Sparkingiz bo'lmasa, bozorga chiqdingiz. 8800 dollar pulingiz bor. Qaysi mashinani olardingiz? Men Cobalt minaman. Cobaltni. Sotyapman. Ha, Cobalt. Spark avtomat izlaganlar uchun ishlab chiqarilgan yili 22. 2022-yil, yurgani 60 ming. 60 ming kilometr. Kraskalari родной, toza. Narxi Narxi 7800. 7 8800. 8800 dollar. Aytilishi kelishiladi. Salon holatlari: чехол, полик, avtomat коробка, 3-поколение, metan, audio sistema, hamma narsalar tayyor holatda, культурный minilgan, yaxshi holatda, свежий turibdi, barlar o'rnatilgan. Сиденья sini o'zini чехол lari. Qadrdonlar, narxi kelishiladi, telefon qilasizlar.